Ota ona ko'p aytishi mumkin. Birovga og'irligini solma, birovga og'irligini tushirma. Har doim hamma narsani o'zing hal qil. Hech kimga hech qachon og'irligini solma. Og'irligini solish bor, yordam so'rash bor-da. Buni farqi juda katta. Og'irligini solish hech narsa qilgisi kelmay boshqaga tashab qo'yaverish, hech narsa qilgisi kelmay boshqaga tashab qo'yaverish. Javobgarligi olmaslik. Mana bu og'irligini solishga kiradi. Yordam so'rash, yordamga muhtoj bo'lganingizda yordam kerak bo'lganda yordam so'rash, bu o'zini sevish, bu o'ziga mehr bera olish. Ya'ni so'ray olish kerak, aytish kerak, menga yordam kerak, yordam bera olasanmi? Yordam bera olsa qabul qiling albatta. Kelib sochingizni tarab qo'ysa-da yoki cho'miltirib qo'ysa, sizga yordami tegsa qabul qiling albatta, chunki ko'p odamlar yordam bergisi keladi. Ko'p odamlar yordamga yuragi ochgisi keladi. Lekin bizani yuragimiz yordamga yopiqligi uchun ular to'xtab qoladi, ular turib qoladi. Chunki bizani yuragimiz yopiq. No bizani yuragimiz o'zidan o'zi ochilmaydi. Shundayda shuning uchun mana shu og'irligini soma birovga deganni farqi shundaki, siz hech narsa qilgisi kelmay, javobgarligi olgisi kelmay birovga tashlab qo'yishingiz. Yordamni qabul qila olish, yordamni so'ray olish va o'sha yordamga o'zingizni loyiq deb bilish bu asosiy sizni o'zingizga bo'lgan hurmatingiz, o'zingizga bo'lgan e'tiqodingiz, o'zingizni qadringizni bilish. Berolsa beroldi, berolmasa yo'q. Unda ham shart qo'ymang. No, yordamni so'ray oling. Sevgini qabul qila oling. Sevgi atrofda ko'p, lekin biz qabul qila olmaymiz, biz uni ko'ra olmaymiz. Shuning uchun mana shu gapga ahamiyat berasiz, sizga uyga vazifam. Uyda qaraysiz, kuzatasiz, qaysi vaziyatlarda siz yordam qabul qila olmayapsiz. Mana masalan bizda bolaligimizda shunaqa bo'lgan. Onamga yordam berayotganimizda onam har doim aytardi, "Mundoq yig'ishtirsang, yordam ber. Agar bunaqa yig'ishtira olmasang, berma yordam. Mundoq toza qila olsang, yordam ber, bo'lmasam berma yordam." Yoki yo mundoq qil yoki qilma umumanda. Shuning uchun biz qilmaslik variantini tanlaganmiz, chunki onam bizga ikkita variant bergan, o'sha ikkitadan bittani tanlaganmiz. Sizda ham xuddi shunaqa bo'lishi mumkin. Turmush o'rtog'ingiz, uydagilar sizga yordam berishga tayyor bo'lishi mumkin. Yordam qabul qilish bu sevish. Da? Shartsiz sevish. Shuning uchun 5-chi chakra haqida ma'lumot beramiz keyingi darsda. No 5-chi chakraga bizga juda vaqtli, shuning uchun u ma'lumotga qiziqmasangiz ham bo'ladi. No beramiz albatta keyingi darsda. Qabul qilish oxiri onam qiynalib ketgan, onam charchab ketgan. Charchab ketganda уже urushib berganda bizani, "Sizlar menga o'zi yordam berasizlarmi yo'qmi?" Ana o'shanda biz tushunganmiz, biz onamga umuman yordam bermayotganimizni o'zimizni aybdor his qilganmiz, lekin aslida hozir uni men tushunaman, что onam o'zi yordam ololmagan, yordamga loyiq emas deb bilgan, yordam berishlari kerak emas deb bilgan. Tushunasizmi? Shuning uchun hamma yordamdan yopilib qolgan. Bu birinchisi, bu eng asosiysi. Shuni qidiring, shuni joy-joyiga qo'yishni boshlaysiz. Keyingisi yurak ochilishi. Yurak meditatsiyada ochiladi albatta. Lekin meditatsiyada oxirigacha siz xohlagancha, siz kutgancha ochilmaydi. Uning uchun siz katta ish qilishingiz kerak. Ya'ni yurak ochishga siz o'zingizga yordam berishingiz kerak. Qanday yordam bersa bo'ladi yurak ochish uchun? Da? O'ziga inson qanday yordam bersa bo'ladi? Juda oddiy va juda oson yordam berish. Juda ham oson. Yaxshilik qilishni boshlash. Shartsiz, hech narsa kutmasdan. Yordam berishni boshlash insonligi. Hech narsa evaziga kutmasdan. Даже siz yordam berganingizdan keyin ertasi kuni siz bilan so'rashmasa ham. Siz yordam bering, berish uchun, olish uchun emas.
ve siz ama sevgini benim biriş için oluşturmaz. Yordam hem kuduşunu benim biriş için oluşturmaz. Bugün mandaşına kabul edildi ertelap. Uyğun genimde his kıldım. Ben kimgedir yordam bergim kevattı. Kimgedir numadır kıgım kevattı da. Hayalimge hiç kim kem yaptı. Kimge kısa boladı. Maşinaga oturup çıkıp ketayotganimda oyladım. Maşa yordam kimge kerek bolsa o'sha odam o'zi uchrasin. Men ko'p shunday qilaman yo'limda. O'zi uchrasin dedim-da. Bir chiqib ketayotganimda har doim yo'lga qarab ketaman. Agar yoshi katta odamlar ketayotgan bo'lsa, mashinada olib ketaman, olib borib qo'yaman. Shoshmayotgan bo'lsam, chiqib ketgan. Bir xilda shoshayotgan bo'lsam ham olib borib qo'yaman. Ishonaman vaziyatga, tushunaman, men o'sha joyga kech borishim kerakligini tushunaman. Va ketayotganimda bitta kampir yoshi katta ayol, no kampir desa ham bo'ladi, to'xtatayotgan ekan meni. Men ko'rmay qopman to'xtatayotganini. To'xtadim, siz bolnitsa tomonga o'tmaysizmi dedi. Bizda Chirchiqda gor bolnitsa bor, bitta gor bolnitsa. Toshkentda gor bolnitsalar ko'p, har bir rayonniki bor, bizda bitta u. Shu gor bolnitsa tomonga bormaysizmi dedi. Bormayman, lekin sizni olib borib qo'yaman dedim. O'tirdi u ayol mashinaga, rus kampir. So'rashni boshladi. Siz insult nimaligini bilasiz? Mani erim insult bo'lib qoldi. Juda og'ir ahvoli. Birinchi marta umuman eshitishim. Hech qachon bunaqa narsaga duch kelmaganman dedi. Qarindoshlarimiz hech kim bo'lmagan. Nima qilishimga hayronman, nima qilishimni bilmayapman dedi. Keyin insult haqida qanaqa tushuncham bo'lsa, o'sha bor tushunchamni bildirdim. Endi u ayolga albatta standart ravishda gapirdim, ular tushunadigan tilda. Keyin aytdim, "Betta farzandlaringiz bormi?" deb so'radim. "Yo'q, farzandlarim yo'q" dedi. Turmush o'rtog'imla kelamiz, qolganmiz dedi. Juda qiynalib qoldim dedi. Hozir bolnitsada og'ir ahvolda dedi. Bor yiqqan terganim, Rossiyadan farzandlarim ham pul yubordi, o'shalar bilan amallavamiz dedi. Men yonimdagi bor pulni berdim u ayolga. Ichimdim, shu mana bugun shu ayolga berish kerak ekan yordam, aynan shu ayolga berish kerak ekan pul, aynan shu ayolga yordam kerak ekan. Men pul berganda ko'zlardan yosh chiqib ketdi. Aytdim, men bugun dedi, molitsa, ya сегодня буду молиться, men bugun sig'inaman. Va o'sha anaqa o'sha ibodatda, наверное, не sig'inish, o'sha ibodat qilayotgan paytimda sizning nomingizga ham molitsa qilaman dedi. Men aytdim, mana shu gapirgan gapingiz o'zi yetadi, o'zi shart emas men nomimni ishlatishingiz ibodatda. Yo'q, men baribir qilgim kelyapti dedi. Xacha dedi, pulga muhtoj emasman dedi. Pul bor, qizim yuborgan pul. Lekin dedi, shu pul berayotganingiz, men olib borib qo'yganingiz o'zi meni qo'ynimni shunaqa ko'tardi. Men erim tuzalishiga ishonchim ortadi dedim. Chunki erimdan boshqa hech kimim yo'q. Ular ketsa men ham ketib qoladiganga o'xshayman dedi. Bilasizmi, o'sha his tuyg'u, o'sha shartsizlik, imonga farqi yo'q. U ayol nima qiladi? U pulni olib restoranga kirib ovqatlanadimi? Erini kasaliga ishlatadimi? Ketimdan so'qadimi? Men qilgim keldi, qildim. Yog'i nima bo'ladi? Qaytga ishlatadi. To'y sizga farqi bo'lmasligi kerak, shu shartsizlik.